Birontasini izlayapsizmi? A? Iya. Voy, Orif, o'zingmisan? Robiya, senmisan? Ha, men. O'zgarib ketibsan. Sen esa o'zgarmabsan. Farzandlaringni olib keldingmi? Ha, shu bog'chiga bermoqchi edim. A, bu yer kelinlik uyingdan uzoq-ku, Robiya. Men erim bilan ajrashmoqchiman. Ha, unda uzr. O'zingchi? Ha, meni bitta qizim bor. Shu bog'chada uyam. Shunaqami? Hmm. Umida shu yerda ishlaydi-a? Sinfdoshimizmi? Ha. Ha, ha. Ha, ana yo'lning oxirida xonasi. Hozir ko'rdim o'zini. Katta rahmat. Mayli. Salomat bo'l. Xayr. Voy. Umi, Robiya. Boyadan beri qidiraman-a. Yaxshi, rahmat. Yaxshimisan? Sog'liging yaxshimi? Charchamayapsanmi? Yo'q, o'zing yaxshimisan bu dunyoda? Bormi? Kim o'tirib gaplashib olamiz? Aha. Ishlaring yaxshimi, dugonajon? Yaxshi. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi. Oying yaxshimilar? Boya so'rasam aytmading-ham. Ha, rahmat, yaxshilar. Bugun yana kichik operatsiya qilishar ekan. Alloh o'zi shifo bersin. Rahmat. Oilagim chiqishi bilan pulingizni qaytaraman. Ukang yaxshi bola ekan. Bir pasda chiqishib ketdik. Ukam hali kichkina. Dadammi, jahllari yomon. Bizni ko'rmaganlari ma'qul. Ha, xavotir olma. Senga gap tegadigan ish qilmayman. Faqat menga ishon. Negadir hech kimga ishonmayman. Ayniqsa. Ayniqsa sizga o'xshagan badavlat odamlarga demoqchimisan? Zilola. Bilaman. Sen hamma badavlat odamlar hayotga yengil qaraydi deb o'ylaysan. Mas'uliyatsiz demoqchisan. Lekin menga ishon. Senga bo'lgan barcha tuyg'ularim samimiy. Mayli, hozir ishon demayman. Ishonch uchun vaqt kerak. Menga imkon bersang bo'ldi. Men ishonchingga erishaman. Men sizni yolg'onchi odamsiz. Yoki mendan faqat foydalanmoqchisiz demoqchi emasman. Unda nima? Sizdagi insonlarning atrofida maishat parast xonimlar ko'p bo'ladi. Siz menga samimiy munosabatda bo'lsangiz ham, ertaga sizni joningizga tegsam, yoki bu munosabatdan zeriksangiz, mendan yaxshirog'ini topasiz. Nahotki shunaqa insonga o'xshasam. Sizni hali yaxshi bilmayman. Shuning uchun vaqt kerak deyapman. Faqat shu vaqt davomida menga imkon bersang bo'lgani. Menga ishon va munosabatimni qabul qil. Meni yaxshi bilganing sari tushunasan. Zilola, tuyg'ularimning oxiri yo'q. Nega aynan men? Axir, shuncha yaxshi qizlar bor-ku. Sende ko'ngli toza. Oq ko'ngil farishta qiz kam. Albatta hamma sevgan insonini shunday desa kerak. Lekin ishon, hayotimda sendek qizni hali uchratmadim. Sizga va'da bera olmayman. Xo'p. Men sen uchun sabrliman. O'ylab ko'r, kutaman. Ertadan olib kelaver bolalaringni. Senda qizmidi? Ha, o'g'lim ham bor. Ha, o'g'ling ham bormi? Hmm. Vaqtni o'tishini qara. Ha,
Vaqt o'tibdi-yu, lekin bir sinfdoshimiz hech o'zgarmabdi. Kim? Orifni aytayapman. Hozir ko'rdim. Ha, Orifmi? To'g'ri aytasan. Shuncha qiyinchilik, istamlar ko'rsa ham o'zgarmaydi. Faqat ichidan ezilib yuradi. Nega unaqa deyapsan? Xotini olamdan o'tgach, bir qizi bilan yolg'iz qoldi. Juda shirin qizi bor. Nega olamdan o'tadi? Qancha bo'ldi? 1 yilcha bo'lib qoldi. Ayoli avtohalokatda o'ldi. Ha, bechora Orifni o'zi katta qilyapti. Yolg'iz qizini. Onasi shuncha qizni ko'rsatsa ham ko'nmayapti. U boshqa uylanmaslikka qaror qilgan. Shunaqa-de. O'zi sabr bersin. Yaxshi yigit. Maktab davrimizni eslab tursang kerak-a? Qo'y sen-chi. Undan keyin qancha suvlar oqib ketdi. Sizlarga hamma qizlar havas qilardi. Juda go'zal juftlik edinglar. Sizlarni hamma sevishgan deb o'ylardi. Esimda. Lekin sen uni hammaga akam deb aytarding. U ham esimda. Gap so'z chiqmasin deb shunaqa derdim. Shundoq ham uni maktabdan boshqa yerda ko'rmasdim. Aslida hammasi qanday bo'lgan? Hech tushunolmayman. To'ying ham bir pasta bo'lib ketdi. Bu vaqtda Orif bilan munosabatlaring qanday edi? Nega senga sovchi jo'natmadi? Bilaman, uni oilaviy sharoiti yaxshi emas. Lekin sovchi qo'ysa bo'lardi-ku. Seni boshqasiga turmushga chiqayotganingni eshitib, hammamiz hayron bo'ldik. Eh, dugonajon, tushuntirib bo'lmaydigan narsalar ko'p. Qo'y, o'tgan ishlarga salovat. Eslamaylik, taqdir shu ekan. Mayli. Ha, seni ajrashayotganingni bildimmi? Nimaga shama qilyapsan? Balki taqdirini o'zi shuncha yildan keyin kechikkan sevgini qaytarar. Voy, jinni bo'ldingmi? Qo'y sen-chi bunaqa gaplarni. Keyin men rasman ajrashmadim. Nima bo'pti? Ajoyib gaplarni topasan-da. Baribir ajrashasan-ku. Yoki boshqa turmushga chiqmoqchi emasmisan? Yo'g'i, dugonajon, nimalar deyapsan? Bu yog'iga farzandlarim uchun yashamoqchiman. Ha, yaxshi ona bo'psan. Hamma onalar shunaqa. Mayli. Men unda ishga bora qolay. Ertaga bolalarimni olib kelaman. Ha, qayerda ishlayapsan? Dadamning yonlarida. O'zimni eski ishimga qaytdim. Aha, mayli unda. Yur, seni kuzatib qo'yaman. Xumor? Xumor, ko'zingni ochib qo'ygin. Xumor. Ey, meni qo'rqitmagin, Xumor. Uf. Xumor, o'zingga keldingmi? Yaxshimisan? Menga nima bo'ldi? Tur, boshingni ko'targin. Do'kondan kelsam qushsiz yotgan ekansan. Ana dugoningni olib ketishdi. Kim? Nega olib ketadi? Bunisi bilan qiziqmaganing ma'qul. Ularni yaxshi bilaman. Ular dadam odamlari. Balkim hozir boshqa odamga ishlashayotgandir. Dadina odamlarini Kamillada qanaqa ishi bo'lishi mumkin? Bunisini bilmadim. Lekin ular bilan hazillashib bo'lmaydi. Ular har qanday pastkashlikka tayyor. Qo'limizdan hech narsa kelmaydimi? Yo'q. Menga ishongin. Ularni ishga aralashib bo'lmaydi. Ish qilib, men haqimda unga gapirmaganmiding? Yo'q. Aniq hech narsa demaganman. Bu yoqqa qaytib kelishlari mumkin.
اگر ممتاز قزه شو یردالگینه بلیش سبار ما اولانی یوزنه کرمدیم ما یوک انگلشکیه ملگرگنم یوک سنگه شونی چونم تگیش مگم بو مسن بولر آرتدن از قالدر میدگن آدملر ماما تقدره دیگن هر بیت نرسن یوک قلشده حتی انسان لنیم اونده بو یرده قالش خفلی ما کتا قلیلیک حق زن باشق جاده ترگنمز یخشه نرسلر این نیخ فقط کریلیگی نال بیت جای بارده او شیرده ترب ترا قلمز فقط تیز راه مالما خب خارمیلی قزله السلام علیکم یخشم زله ها رحمت یخش ایشلی اپسلاما ها یخش کمچلیل یوم یوخ رحمت خمس یخش جایده من یوغم ده نمه ینگیلیکلر بولده هیچ کنقه ینگیلیک یو خمس جایده نفیس آفان اوزلار باش پوب تردلر یخش اوزر سزی کورگن شفاخانگی بار آلمدیک مایل ارزمگن نرسه نفیس جایده ما ها شیردلر Ha, haligi yana... Tinchli mi? Kecha militsiyadan kelishuvdi. Militsiyadan? Ha. Nimaga? Bilmasam, indamadilar, o'zlari gaplashdilar. Tushunarli. Mayli o'zim gaplashib olaman. Xo'p. Assalomu alaykum, xonim. Yaxshimisan, Nafisa? Yaxshi, rahmat. Tuzalib qoldingizmi? Ko'rganingiz shu bo'lsin. Rahmat, yaxshiman. Xonamga kir. Xo'p. Labay xonim. Xo'sh, nima yangiliklar? Yangiliklarimiz, haftalik hisobotlarimiz stolingiz ustida. Yangi atirlarimiz kolleksiyasini Dubayga jo'natish uchun tayyorlab qo'ydik. Faqat mahsulot narxlarini belgilab, shartnomani imzolasak bo'ldi. Yaxshi. Dubaydagi hamkorlarimiz bilan bog'lan. Nima yangiliklar borligini bil. Xo'p. Undan tashqari soch bo'yoqlari masalasi bo'yicha Turkiya bilan gaplashishimiz kerak. Buni o'zim hal qilaman. Tushundim. Savdo qalay? Yomon ishlamayapmiz. Yaxshi. O'tgan oyga qaraganda bu oy yaxshi bo'ldi. Juda soz, barakalla. Biror nima ichasizmi? Qahva. Xo'p bo'ladi. Aniq hamma yangilikni aytdingmi? Ha. Qizlar aytgan bo'lsa kerak. Militsiyadan so'rab kelishgandi. Bizning ishga aloqasi yo'qmi? Bir yaqinimdan ayrilgandik. Shu masala bo'yicha so'roq qilishdi. Shunaqamidi? Mayli xijolat bo'lma. Alloh o'zi sabr bersin. Men yo'g'imda boshingga shunaqa og'ir kun tushgan bo'lsa ham yo'qligimni bildirmabsan. Rahmat. Sizga rahmat. Bizni doim tushunasiz. Mayli, bora qol. Ha, aytgancha, sizni so'rab 2 marta anov yigit kelgandi. Ha, e'tibor berma. Bir ish masalasida ko'rishishim kerak edi. O'zim hal qildim. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, baxti, men uyga borib kelay. Ey, hali 3 barra dars bor-ku. Sen juda mas'uliyatsiz bo'lib ketding. Qoldirgan darslarimni o'rnini to'ldirib olaman. Biz bitiruvchi kursmiz. Shuncha yil yaxshi o'qiding. Oxiriga kelganda bunaqa qilma. Hozir dadam bilan opam kemaslaridan ertaroq borib kelishim kerak. Ular ishdaligida.
Oyimning ko'ngillarini xotirjam qilib kelmasam bo'lmaydi o'rtoq. Hey, o'ktama. Tinch boshingni baloga qo'yapsan-da. Ahvolingni qara. Na uyingdagilar sen bilan, na o'sha qiz sen bilan. Na o'qishingni tayini yo'q. Hayotingni izdan chiqarishga arziydimi shu qiz? Sen meni yuragimni battar siqish uchun peshanamga bitilganmisan? Qachon meni tushunib bundoq dalda berasan? To'g'ri yo'lda bo'lsang dalda beraman-da. Hozir to'g'ri qilyapman. Sen o'zing ko'rmayotgan bu oxiri yo'q yo'ldan qaytarmoqchiman. Bu do'stlik vazifam. Ha, hech charchamading-da shu vazifalaringda. Charchamayman. Seni qulog'ingga gap kirmayapti. Lekin ota-onangni norozi qilib baxtga erisha olmaysan. Bunaqa baxtni bordan yo'q yaxshi. Men ularni norozi qilmayman. Mana ko'rasan, taxmini ularga ma'qul bo'ladi. Majnuni, baribir bilganingdan qolmaysan-a? Meni bilganim, men xato qilmayapman. Mayli, yuraver-chi, oxiri nima bo'larkin? O'sha qizingni o'zi ham sendan voz kechdi-ku? Voz kechgani yo'q. Meni o'ylab shunday qilyapti. Qachon ko'zing ochilarkin-a, o'ktam? Hammasini ko'rishim shart emas. Asosiysi buni his qilaman. Mayli. Shunaqa o'ylama, yurur. Faqat his qil. Bugun ham ichib kelmay yana? Yo'q, boshqa ichmayman. Bo'pti, men ketdim. Ko'rishamiz. Yaxshi bor, Majnun. Zeba, sen hech ham xijolat bo'lmagin. Eng muhimi seni sog'lig'ing. Sizni ham qiynab qo'ydim, dadasi. Operatsiyagacha hali ancha bor. Bemalol ishga ham o'tib kelaman. Shunisi shartmi, dadasi? Yaxshiman-ku. Nima kerak bor? Doktorlar aytdimi, demak kerak. Uyda davolanasan. Mayli. Yig'ib qo'ygan pullaringiz ham ancha ketib qolgandir. Sen pul haqida o'ylama. Padariga la'nat shu pulni ham. Sizni joningiz ham qachondan beri azobda. Hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilma. Men hozir kelaman, xo'p? Alo. Mirza aka, sizmisiz? Ha, men. Assalomu alaykum. Bu men bir oycha oldin uyingizni ko'rgan maklerman. Ha. Ha, xaridor chiqsa aytaman degandingiz. Yo'q bo'lib ketdingiz. Uzr aka, xaridor topilishi biroz qiyin bo'ldi. Xaridor bormi o'zi? Ha, juda yaxshi xaridor bor. Pulini naqd beraman dedi. Hozir uyingizga bora olasizmi? Bora olaman. Yaxshi, men unga manzilingizni beraman. Bo'ldi uka, kelishdik. Bo'pti aka. Xo'p. Sen qimirlamay dam ol, xo'p? Men ishga borib kelaman. Mayli, dadasi, ehtiyot bo'ling. O'zingni urintirma, xo'p? Xo'p. Mayli. Do'stim, salomatmilar? Rahmat. O'zingizchi? Hammasi o'sha-o'sha. Zerikib qolmayapsanmi? Yo'q. Qayerdasan? Sizni hamma joyda ko'zingiz bor-ku. Bilmaysizmi? Hozir hazilni vaqti emas. Nima bo'ldi? Yana qachongacha kutamiz? Shuni harakatidaman. Juda soz. Maqsad ko'tavering. Keyingi rejalar qanday? Birinchi mashina bugun yo'lga chiqadi. O'zing kutib olasan. Nega bitta mashina? Yo'lni bir nazorat qilib chiqadi. O'rtacha
Mebellar garniturini ana uni uyiga tushirasanlar. Chakaga o'chib tursin. Uni chakaga ochilgani yo'q. U obdon pishgan. Mahsulotini eksport qilamiz deb xursand qilib qo'yganman. Xullas davlat, bunisida muammo bo'lmaydi. Unga yaxshilab tushuntir. Keyingilarida bojxonadagi tanishlarini ishga solsin. Bunisi yo'lni bir ko'rib qaytadi xolos. Asosiy yuklarni keyin ishonch hosil qilgach jo'nataman. Xo'p, tushunarli. Shoshilma, kutaver. Ehtiyotkor bo'laverish kerak. To'g'ri aytasiz, shoshilmaymiz. Hozir qayerda bo'lsang ham birinchi bo'lib anavini xabardor qil. Xo'p, eshitib xursand bo'ladi. Yuklar yetib borgach xabar ber. Xo'p. Ana endi avvalgi Robiyaga o'xshading. Talabchan. Ishiga mehri bor. Ko'zlari chaqnab turadigan Robiya. U Robiyadan asar ham qolmagan. Vaqt o'tishi bilan hammasi iziga tushadi. Balki oila ham qurarsan. Oybekkina qizsan, husning ham joyida. Yo'q, opa. Endi oila qurmasam kerak. Ikkita farzandim ham bor. Nima qildi? Farzandlaringga yaxshi ota bo'lsa bo'ldi-da. Hali erim bilan ajrashmay turib, bunaqa narsalarni o'ylashim andishasizlik bo'ladi. To'g'ri. Lekin unda ko'yining bo'lmasa ham, mehr berding. Unga sadoqatli bo'lding. Farzandlaring uchun hammasiga chidading. Sen haqiqiy baxtga loyiqsan, bolam. Menda ko'ngil qolgan deysizmi, opa? Endi yosh bola emasman. Yoshinga nima qildi? Bu yog'iga endi xudo deb farzandlarimni tarbiya qiladigan yoshdaman. Mayli. Sen baxtga arziydigan qizsan. Rahmat. Gulbahor opa, bu yoqqa qara boring. Hozir. Sen aqlga sig'maydigan gapni aytyapsan, Robiya. Nimaga? Axir dadang seni baxtingni o'ylaydi. Seni tushunadi. Bizning oila muhitini bilasiz. Dadam rayini hech qachon qaytarmaganmiz. Hamma narsadan ustunmi? Bu nima deganingiz? Dadangni gapi hamma narsadan ustunmi? Sevgimizdan hammi? Meni to'g'ri tushuning. U oila dadamga ham, oyimga ham ma'qul keldi. Men esa ularning gapini ikki dunyoda ham qaytara olmayman. Ularni oldida xijolat bo'laman. Men sovchi qo'yganim bilan ham foydasi yo'q ekanda unaqada? Arif aka. Men bugun siz bilan oxirgi marta uchrashib, shu gaplarni aytgani kelgandim. Bilasan, hozir oilaviy sharoitim yaxshi emas. Hozir sovchi jo'nata olmayman. Lekin sen hali yoshsan-ku. Loqal shuni bahona qilib, turmushga chiqmayman deb tursang bo'ladi-ku. Yoki o'sha yigit o'zingga ham yoqib qoldimi? Gapir. Men uchun hayotda eng muhimi ota-ona. Ota-onang uchun baxtingni qurbon qilmoqchimisan? Ular baxtli bo'lishimga ishonishadi. Sevgi uchun kurashish qo'limdan keladi. Boshqasi ham. Ammo o'zing shunaqa deb turganingdan keyin men nima qila olaman? Mayli. Baxtli bo'l.
Xayr. Robiya, tushlik vaqti bo'ldi. Yur, birga ovqatlanamiz. Xo'p, yuring. Mumkinmi, shef? Ket oxir. O'tir. Xudo haqqi, yaxshi xabar bilan keldim deya. Xabarlar yomon emas. Gapiraver. Yashirin sexlarni hammasini tarqatib yubordim. Ishchilarga aytganingizdek pulini ortig'i bilan to'ladim. Hammasini og'zi mahkam. Yaxshi. Hakin anovi chamanni problemasini taktugi bilan tugatdim. Endi bosh og'riq bo'lmaydi. To'g'ri qipsan. Keyin shu chamanni o'zi ham bizga muammo bo'lib turibdi. Nima deysan? Aloqani uzvorsammikin? Hozircha uzolashtirsak bo'lardi. Asosiy muammo nima bo'lyapti? Yigitlar harakatda. O'zimi to'g'risi vaqtim bo'lmayapti. Anovi qizning orqasidan ancha joyni qidirib chiqdim. Eng yomon va xavfli narsa dushmaningni kimligini bilmasliging. To'g'ri. Kimligini bilmasang, kimga qarshi kurash kerakligini bilmasdan yuraverasan. Bu xavfli. Shuning uchun ham uni bir ishkal chiqarmasidan oldin topish kerak. To'g'ri aytasiz. Ishonchli yigitlar harakatda. Ana ulardan xabardor bo'lib turibsanmi? Sadr bilan Odildanmi? Ha. Biron ish chiqsa o'zlari aytishyapti. Asosiy maqsadi ular bunga aralashmasa, urushga kirmasa, hamma ishni biz qilsak-da, ular ziyon qilmasa bo'ldi. Bunga bizni tushunmaydi deb o'ylashadimi, hayronman. To'g'ri. Shuning uchun ham aniqlashlar bilan aytishadi. O'zlarini aqlliman deb o'ylashadi. Menga qara. Balkim shu ishi boshida ularni o'zi turmayaptimikin? Yo'q. Sadr bilasiz-u. Dangalish qiladi. Keyin unaqa bo'ladigan bo'lsa, Jabr deydilar orasida uni o'g'li ham bor-ku. To'g'ri aytasan. Mayli. Sen endi shu ish bilan shug'ullan. Xo'p. Xo'jayin, chaqirtirgan odamingiz keluvdi. Kiraversinmi? Kiraversin. Xo'p. Menga ruxsatmi? Ruxsat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, keling. Salom, yaxshimisiz? Yaxshimilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu bizni g'aribgina koshonani ham yo'qlab kelarkansiz-u, ha? Nega unday deysiz? Axir siz bilan doim birganmiz-ku. Ancha qadrdon bo'lasizmi, Mumtozbek? Yoningizga bir xushxabar bilan keldim. Rostdanmi? A shundan gapirmaysizmi? Xushxabar yetmaganimizga ham ancha bo'ldi. Qani, marhamat. Marhamat, to'g'ri o'ting. Rahmat. Yo'q. Salohiy qo'ng'iroq qildi. Mebellarning birinchi garnituri bitta mashinada kelar ekan. Ey qoyil. Qolgan ikkitasi biroz keyin. Juda yaxshi bo'pti lekin. Mana buni xushxabar desa bo'ladi. Xursand qildingiz. Bunisi toza. Tushunmadim. Unisi bemalol keladi demoqchi edim. Boshxonada muammo yo'q. O'zi kichkina yuk. Xavotir olmasa ham bo'ladi. Demoqchi edim. Ha, yaxshi. Keyingisi ikkita mashinada bo'ladi. Unisiga yaqin tanishlarini pishitib qo'yaverish kerak. Bir kun bo'lar
ochilmadi ma ko'zlarimga yalchimadi ma xiyonatni girdobidan azobidan ichdim shayton ichdim shayton sharobi Kimlarga qul, kimga ovunchoq Kuyib ko'ngil, to'yib vijdon azobidan Ichdim shayton, yo balki qon sharobidan Dayni dilim, na nomusu na orim qoldi Dayni dilim, na do'stim Dying